ko'cha-ko'yda zinoni yoki bo'lmasam fahsh ishlarni ko'payib ketishiga nima sabab bo'lyapti? Aynan shu yurtimizda ommaviy madaniyatga ergashish emasmi? Yoshlarga bir nazar solaylik, ko'chaga qarab, yarim yog'och kiyingan begona bolalar bilan qizlar qo'l ushlashib ko'chada etib bo'lmaydigan darajada uyat ishlarni qilib yurgan yoshlarga nima deyish mumkin? Hijob taqillagandan ko'ra, undan ko'ra ana o'sha yoshlarni taqib qilsa bo'lmaydimi? Bu juda achinarli holat-ku. Balog'at yoshiga yetmaganlarning o'rtasida homilaning paydo bo'lishi, zinoning paydo bo'lishi, nikohsiz farzandlar dunyoga kelishi, bu nimaning oqibatida? Diniy bilimning yo'qligi oqibatida. Agar farzand yosh bola yoshlikdan Robbisining kimligini tanisa, din nima, farz nima, sunnat nima, buni bilsa, u gunohdan qaysidir ma'noda aytganda parhez qiladi, o'zini saqlaydi. U ertaga o'limdan keyin qayta tirilishni biladi. Mani tinglab o'tirgan siz ham iymon keltirgansiz, Allohni taniysiz, bilasiz.